Bitta folbinga borgan odam qayta qayta boraveradi, to'xtatolmaydi o'zini, chunki уже зависимый bo'ladi. Nimaga? Struktura yopishadi, folbinlarning strukturasi sizga yopishadi, tushunyapsizmi? Ular to'ppa to'g'ri, jin unga aytib turadi, mana bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb подсказка qiladi. Haqiqatda u dunyodagi, ulardagi bor informatsiyani tepadan olib bunga beradi, lekin nimani hisobida? Sizni iymonsizlantirish hisobida, sizni Xudodan qaytarish hisobida, tushunyapsizmi? Va buning javobi bor, buning jazosi bor. Shuning uchun ham borma degan, ishonma degan, понимаешь? Просто Allohga tavakkal, nimaki bo'lsa, bu mani yo'lim, man uchun xayrlisi bo'ladi, все, и идите. Anu qo'rqib, bitta folbinga boraylik, bitta issiq sovuq qilaylik, falonchi o'qib qo'yibdi mani, shuning uchun shunaqa bo'lyapman. Ishonmanglar, ishonmanglar. Ishondingizmi, bo'ldi, kuchingiz ketdi. А структуры, которые folbinlarni, вот это qora magiya bilan shug'ullanadigan odamlarning strukturasi juda kuchli bo'ladi, ya'ni qora jinlar bo'ladi o'sha, не jin, ну вот это qora сущность lar, и ularni.